Bir boy hajga boraman deb haj uchun 2000 tilla atadi. Shunga haj ibodatini qilib ulug' joylarni ziyorat qilib kelaman dedi. Shu niyatda yurgan kunlardan birida o'g'li yig'lab kirib kelib qoldi. Ha bolam nimaga yig'lading? Qo'shnimizga kiruvdim, go'sht qovuri yeyishayotgan ekan. Yegim keluvdi, menga ol deyishmadi, berishmadi. Bizanikidan uncha-muncha non yeyishardi, lekin go'shtlardan yegim keldi, berishmadi. Boyda darg'azab bo'lib, qani yurchi? Qo'shnisini eshigini tepib kirib, ha, go'sht yeb qoldinglarmi? Shu bolani qo'yni ketibdi go'shinglarga, uyda shuncha go'sht tursa ham. Bir burda berib qo'ysanglar nima bo'ladi? Men qo'y so'yib berardim ularga. Qo'shnijon, 5 kun bo'ldi. Bolalarim bir burda narsa totimashgan. Bolalarim qarasam ochlikdan o'zlaridan ketishyapti. Ko'chaga chiqib, yo Rabbim, bolalarimni endi rizqini qaytdan topdim desam. Bir jarda harom o'layotgan molni ko'rdim. Allohim, menga va bolalarimga bu narsa halol. Bo'lmasa holimiz tang dedimda, o'sha harom o'layotgan molni go'shini kesib olib kelib, qovurib bolalarimga yediryotdim. Menga va bolalarimga halol edi. Lekin sizni bolangizga harom edi. Boy aytdi, voh, Allohim, qo'shnim shu holatda-yu, men 2000 tilla bilan hajga ketyapman. Uyiga kirib 2000 tillani oldida qo'shni bir keling. Qo'shnini turg'izib qo'yib atrofida. Qo'liga 2000 tillani berib, labbayk Allohumma labbayk. Tavaf qila boshladi. Tavofi baytul xalil qora oson ast. Tavofi baytul jalil qori mardon ast. Ibrohim xalilulloh qurgan baytullohni, Ka'bani tavaf qilish oson, puli bor odamlar borib tavaf qilaveradi, imkoni borlar. Asl Allohning uyi mu'minning qalbi bo'ladi. Baytul Jalil, Jalil Alloh. Allohning baytini, uyini, mu'minning qalbini ziyorat qilib tavof qilish u mard odamni, sahi odamni, iymoni mustahkam odamni ishidir deb shu so'zlarni aytib tavof qilardi. Haj vaqtim kelib hajga borishdi. Odamlar kelishdi. Qo'shnisini tavof qilganini, "Ya, siz qanday tez keldingiz bizdan? Sizni tavof qilayotganlaringizni, Arafotda ibodat qilayotganlaringizni ko'rdik. Lekin yo'lda ko'rmadik, bizdan oldinroq kelib qopsiz. Hajiz muborak bo'lsin," deydi. Azizlar, ba'zilar 12 marta hajga borganman. "Ya, biz 17 marta bordik," deyishadi. Bu nima bu? Hisob qilib Allohga o'tkazishmi? Yo o'zini shunchalik zo'r deb bilishmi? Bir marta bor, puling bo'lsa boshqa odamni yuvar. Yo bir g'arib yetimga qori xayriga ishlat. Agar qalbingda Allohning uyini tavof etish bo'lsa, Allohning uyini, mu'minning qalbini tavof qilish Rumiy aytganlaridek har kimning qo'lidan ham kelavermaydi. Birodarlar, noshukr inson shifoxonaga borib kasal ko'rsin. Boru ichimizda noshukrlar,
pulim yo'q, qiynalyapman, pul topolmayotibman, pul topolmayotibman, pulim ko'paymayotibdi degan noshukurlar bor. Shifoxonaga borsin. Yosh-yosh bolalarini Xudo shifo berarmikin deb termilib yotganini ko'rsin. Biron narsa deyolmaymiz, buyraging ishdan ikkovi ham chiqibdi endi, Xudodan so'ra yotaver degandan so'rasin, pul yaxshimi yo bitta buyrak kerakmi senga desin o'shanga. Agar Xudo senga mol dunyo bersa nima qilading desa, buyrak sotib oladim deydi. O'pkasi teshilib ketgandan so'rangchi, nima yaxshi ekan dunyoda. Nafas olib, nafas chiqarib qiynalmay, dunyoda eng katta boylik deydi. Oshqozoni yara bo'lib teshilib ketgandan so'rangchi, u uchun nima kerak? Dunyoda eng qimmatli narsa nima? Ovqat yesam u hazm bo'lsa deydi. Termili yotibdi, Xudo endi menga umr ber, namoz o'qirdim, roza tutardim, Alloh shun bilan ketib qolmaydi deb yig'lab yotgani mingta. Kap katta odamlar hadib hasrat nadomati pul, hasrat nadomati pul. O dard kep qasa hech narsa ko'rinmaydi ko'zingizga. Xudo shifolik beribdi, tanizni soqitdi. Bu eng katta boylik. Bu boylik hech narsa yetmaydi. Shukr bo'lmang, tanizni sog' paytida namozlar o'qing, zikrullohlarni qivoling. Bir kuni shu tan sog'lig'i ham omonat bo'ladi. Yotsangiz turolmaysiz, tursa o'tirolmaydi, egilolmaydi, yurolmaydi, qolganda yig'lab pushaymon qilganning foydasi yo'q. Tan sog' paytida namoz o'qing, zikrulloh qiling, kasallardan holidan xabar oling, ularni haqqiga duo qiling, o'zingizni ham haqqingizga ulardan duo so'rang, qarindoshlarni bolib ko'ring, odamiylik oqibatni qo'ldan bermang, Alloh rozi bo'ladi. Bir-biringizga yaxshilik qilsangiz, bir-biringizga yordam bersangiz, Allohni roziligini topaydisiz, inson, mu'min, musulmon bir-biriga haqiqiy muhabbatlik bo'lib, Alloh yo'lida yordamlarni qilib yursin. Ibrat olib, shukr qilib, har bir hayotiga, har kungi nafas olib, nafas chiqazayotganiga, har kungi yeyayotgan taomi hazm bo'layotganiga, o'zini o'zi eplayotganiga, bu bizni ming rakat namozimiz ham bitta nafasni olib, nafas chiqazganimizga arzimaydi. Yo'q, lekin Allohim rahmati bilan qabul aylasin. Alloh taolo Qur'oni azimishanda marhamat qila aytadiki, auzu billahi minash shaytonir rajim, bismillahir rahmanir rahim, innalloha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Alloh taolo o'zgartirmaydi qavmni, xalqni, to o'zlarini bir o'zgartirish uchun bir ozroq harakat qilmaganlaricha Alloh o'zgartirib qo'ymaydi. Sendan harakat, mendan barakat degan gap shundan olingan. Sal musulmonchilikka ham bunday bir harakat qilaylik. Yana bo'shasib susayib ketdik. Yana amri ma'ruflar qilishdan qo'rqyapti domlalar, yana amri ma'ruf eshitgisi kelmayapti. Yana qo'ldan kelgancha amri ma'ruflarni yo'q qilishi payida bo'lib qolganlar bor. Yana xalq ilm olishdan, ilm o'rgatishdan qo'rqishyapti. To'g'ri, bunga har xil siyosatga aralashib, siyosatchilar ko'payib ketib, shu narsa boshimizga sabab bo'lib qoldi kelishiga. Endi sekin asta lekin eng dunyoda qabih ish zino, o'g'rilik, zino. Hech bo'lmasa shundan qaytaraylik. Ko'chalar to'lib ketdi-ku. Yo'lda turib olib mashinalarga qo'l ko'taradiganlarga. Yosh-yosh yigitlar bu zino nima? Balo boshga, bu vaboni keltiradi. Bu yurtga
bir ofatni kirishiga sabab bo'ladi. Siz biz shunga tomoshabin bo'lsak, yoshlar shu buzuq nas kasofat ishga qo'shilib ketsa, u yoshlarni qo'ying, mana oila jamiyat gazetasidagida 40 ga kirgan ayol, o'z erlari 45 yillik. Ayol o'zini ochiq yozyapti. Uchinchi farzandim o'sha odamniki. U odam keladi, erim ketishi bilan u odam keladi, u odam ketishi bilan erim keladi. Hammasi amaldor debdi, mansabi baland debdi, boy badavlat. 36 ta uzugimu nechta ham troslarim, brillant uzuklarim. U odamni 5 ta bolasi bor, meniki bilan 6 ta debdi. Yana debdi u kishidan bo'lgan bolamni o'zim merim juda ham yaxshi ko'radi, kenja toyim debdi. O'shalar xudoga ishonmay yuribdi-da. Dinni yomon ko'rib, namoz o'qiydiganlarni yomon ko'rib, Alloh urib qo'ygan bularni. O'zi ishonmay yurgan xudo urib qo'ygan. Bu ayolda emas ayb. Hamiyati yo'q. Diyonati yo'q. Or nomusi yo'q. Xudoni tanimagan inson. Rashki yo'qda hamiyatlik rashki yo'q. Surishtirish yo'q. Xudodan bir tavfiq jin diyonat. Endi hali gitlarchi zino qilyapti. Biron xotini bilan o'zini 5 ta bolasi bor. Unda odam emas. Erkak odam emas. Birovni ayoliga xiyonat qilib yurgan erkak erkak emas, odam emas. Mana shunday kasofatlarni hayotimizda sizni biz bilan birlagan oshib, sizni bizga hatto vaqti kelsa do'q qilib hukmini o'tkazadigan bo'lib yurganlaridan xafa bo'lasan. Shular amri ma'ruf yoqtirmayotganlar. Shular din bizga kerak emas deyotganlar. Ey odamlar, nimaga uyalmaysizlar dedilar. Odamlar aytdilar: "Nimadan yo Rasululloh? Yemaydigan narsangizni zapas qilib yig'ib qo'ygandan uyalmaysizmi? Yashamaydigan imoratlarni dang'illatib qurib, unda yashamay qo'rqib yurishdan uyalmaysizmi? Yetirib bo'lmaydigan hoyu havasni qilaman deb berilib, o'zingizni joningizni qiynab yurishdan uyalmaysizmi? Ichkariga kiravering, hoji bo'. Ana shu narsalardan, qilmoqlardan Allohdan uyaling. Ali birodarlar, betta sarvara olam o'zlarini ummatlarini juda keyin keladiganlarini holidan gapiryaptilar. U sahobalarni kattadan katta imorat qurib qo'yib, ichiga kirishga qo'rqib yurganlari bo'lmagan. Bizni zamonada bor u. Dang'illatib qurib qo'ydi. Ichida yashashga qo'rqadi. Haddan ortiq qilib yuborgandi. Yoki zapas qilib olib qo'ydi. Odamga, xalqlarga kelgan, ko'pchiligiga kelgan rizqlardan qoplab un, guruch, yog'larni olib qo'ydi. Yesa u joni 2 ta 3 ta bolasi bor, ozginadan yeydi, ularni sasitib qo'yadigan u bizni zamonaga kelgan. Sarvar olamga Alloh dillariga soladi. Payg'ambarimiz gapiradi. Payg'ambarimiz to'xir zamongacha keladigan xalqlarimizga payg'ambar. Bo'lmaydigan xayollarga borib o'zingizni hayo havas qurboni qilmang. Ularga qarata aytayotgan gaplari xuddi bizning zamonada. Yemaydigan narsangni yig'ib nima qilasan?
sastib tashavarasan. Turmaydigan imoratlarni dang'illatib har joy har joydan nima qilasan qururib? Huvillatib. Aqlga sig'maydigan xoyu havas ketidan quvib o'zingni muncha qiynaysan. Mana shundan Xudodan uyaling, bandasidan uyalmasangiz ham debdilar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسوله وآله وأصحابه أجمعين Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Hurmatli ahli islom, mu'min musulmon birodarlar. Hamd va sano bo'lsin. Yo'qlikka borlikni mavjud etgan Allohimga hamd va sano bo'lsin. Ustunsiz bir tirak tirastmasdan koinotda, osmonda, yeru, oyu, quyoshu, yulduzlarni turg'izdirib va o'zsizdirtirib harakatga soldirib qo'ygan Alloh taologa. Hamd sano bo'lsin shunday zotgaki uning ilmini ihotasi yo'q. Hamd sano bo'lsin shunday zotgaki qudratini, kuchini, boyligini miqdori yo'q. Hamd sano bo'lsin shunday zotgaki sizni bizni mana shu zaminni bizga vatan qilib, mana shu zaminda ming xil mavjud mahluqot bor. Shularni ichida aqllik qilib odam naslidan dunyoga keltirganiga Allohga hamd sano bo'lsin. Hamd sano bo'lsin Alloh taologaki musulmon qoni bor qonida musulmon ota musulmon onadan dunyoga keltirdi Alloh taolo. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning ummati qilib yaratdi Alloh taolo. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salovatlar, durudlar bo'lsin. Hodidinga, rasuli rahmatan lil olaminga, dunyodan o'tayotganlarida ham oxirgi so'zlari ummatim bo'ldi va birinchi tirilganlarida ham ummatim bo'ladi birinchi so'zlari. Ummatiga mehribon, ummatiga shafoat qilguvchi Muhammad Rasul sallallohu alayhi vasallamga salovatlar, salomlar bo'lsin. Ilohi hammamizni payg'ambarimizni yo'lidan borishlikka va payg'ambarimizni sunnatlariga qo'ldan kelgancha amal qilib borib, ilohi Alloh taolo hammamizni qiyomatda Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shafoatlaridan nasib aylagan bo'lsin. Bugungi Sayyidul Ayyom Alloh taolo Qur'onda ta'riflagan juma namozidir. Qur'onda buyruq beradiki, ey bandalarim, juma namoziga keling chaqirilganda hamma oldi sotdi boshqa ishini qo'ying, juma namozini o'qing. Bu kun shunday bir fazilatli kunki, bu kunda hajga borolmay, hajni niyat qilib, unga pulli yo'q, borishga yo'l yo'q bo'lganlar uchun bugun haj bo'ladigan kun, shu jumani ixlos e'tiqod bilan o'qsa, hajga borganni savobini Alloh taolo ato etadigan kun. Bu kun shunday kunki duolar mustajob bo'ladigan, yaratganga iymonan e'tiqodan butun dardi vujudingizni Allohga aytib, Allohdan tilab so'rab va bilib bilmay qilgan xatolaringizga tavba aylab, istig'for aytadigan kun. و
Mana shunday bir ulug' kunda Alloh taolo ko'chalarda, bozorlarda yurg'izdirib qo'ymasdan, ba'zi mazasi yo'q bekorchi ishlarga avora qildirib qo'ymasdan, masjidiga keltirtirib, namozxonlar qatoriga qo'shtirib, namoz o'qib, bandam, tilagingni so'ramandan bandam deb, shunga ishonadigan e'tiqodli iymon hidoyat bergan Alloh taolo, Alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin. Muhtaram birodarlar, Tavba surasida bir oyat bor. Allah Ta'ala musulmanlarını uluğ uluğ sifatlarını keltiradi. Endi şunga bir diqqat qiltirasiz. A'uzu billahi minash shaytonir racim. Bismillahirrahmanirrahim. التائبون العابدون الحامدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين من شو آيات سبب نزله bunu manasını aldın sebebi nazil bugan sebebini aytamiz Alloh taolo bir oyat payg'ambarimizga nozil qildiki, bu oyat bunday. Astaizu billoh innalloha ashtaro minal mu'minina anfusahum va amvalahum bi anna lahumul janna. Alloh mu'minlarni jonini sotib oladi, jonini molini ulardan sotib oladi va uni o'rniga jannatni beradi. Shu oyatda hamma mu'minga ommatan aytilyapti. Mu'minlarni jonini olishlik bilan birgalikda jonini molini Alloh olgani bilan ularga jannatda ato qiladi deyapti Alloh. Bir odam turib payg'ambarimizga savol berdi. Ya Rasululloh va in zana va in shariba al-khamra va in sariqa Ya Rasululloh. Zino qilgan bo'lsa u odam, o'g'irlik qilgan bo'lsa u odam, aro ichgan bo'lgan bo'lsa u odam, u ham jannatga kiradimi? O'zi mu'min. Zino qilib yurdi. Aroq ichib yurdi. O'g'irlik qildi. Keyin mu'minligi esiga tushib jannatni umid qilib qoldi. Shu odam jannatga kiradimi ya Rasululloh? Payg'ambarimiz bunga javob bermay turganda mana shu men o'qigan qiroat qilib o'qigan oyatim tushdi. At-taibun tavba qilganlar kiradi. O'g'irlik qildimi? Zino qildimi? Aroq ichdimi? Kechir Allohim, boshqa qilmayman dedimi? Tashaldimi? Ibodatga kirib tavba qildimi? Alloh o'zi aytayapti, "At-taibun tavba qilguvchilar jannatga kiradi." Al-taibun payg'ambarimiz mana shu oyatdan keyin mana bu hadisni aytdilar.
İnnallaha yakbalu tavbetel abdi ma'lem yugargir. Allah kabul etedi bendesini, tavbesini ta canı gargarege kiginçe. Ana çigereniyem eğitip koydular. Bazılar eğitedi. Kaçan tavba kısa? Kaysi muhlette? Karigende tavba kısa keçirerken mi? Ha? 90'a kirgende tavba kısa keçirerken mi? Allah ne diyetti peygamberimizge? Tavbanı düşündürgen ayeti de ve bundan peygamberimiz bilim ne diyettiler? Ta can gargarege keginçe. Tavba kısa Allah'ın bu keremliği, bu sehaveti, bu mihribançılığı elbette bendelerge galet rah tüyülüşü mümkün. Bazı bendeler var, Allah minmette keçiremendisiyem o keçirmeydik anı var. Allah tavba kısan keçiremendi koyup da bendesi ya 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 keçirmeydi, keçirmeydi. O da uzakı, o da uzakı. İyi. Bunda atır. Allah Teala egemini hükmeden sanki kim koyuptu gepirişi? Parvardigar tavba kıldı, keçiremen duattı. Başka kımestan tavba kısa elbette. Ve yaratken Allah Teala'ya vücudu bilen işansa. Yaratken özü yarattı bendesini. Bendeni bendeni üstüden hüküm çıkarışken hakkı yok. Allah hüküm çıkarsadı. Allah kırgızadı cennetke, Allah kırgızadı da uzakka. Mela haligi adam rasmene soradı. En üçte katta günahına soradı. Uğurlu kıyan bosa, zina kıyan bosa, arak içken bosa, kiradını cennetke digen de Allah'ını uza etti. Attaibun tavba kılgen bosa kiradı. Lekin biraderler, Xudo yaratgan o'zi saqlasin, o'zi saqlasin, tavba qilmay dunyodan o'tib ketishlikdan, bosh sajdaga tegmay yer yuzidan o'tib ketishlikdan Alloh saqlasin. Shayton muhlat berdirtirgan g'aflatga 70 ga kirdim namoz o'qiymikin desa, shayton nima derkan? Yo, anu 80 ga kirgan ham namoz o'qimayapti-yu, qo'ysa-chi, hali bor senga derkan. 80 ga kirganda endi namoz o'qiymikin desa, oyog'ing og'riydi, qiynalasan. Ana 90 ga kirgani ham namoz o'qimayapti. Mana shunaqangi muhlat berib, muhlat berib jonni oldirtirib ketadi, tavba qila olmadi. Endi mu'min edi. Mu'min edi. Xudo bor derdi, lekin ibodat qilmasdi. Allohga tavba qilmadi. Bu kofir hukmidami, nima hukmida debdi. Endi chalalar yaxshi tushunmasdan albatta kofir devorladi. Yo'q. Bitta Allohga ishonsam shunday bir vazifani bajaradiki, namoz o'qimadi, ibodat qilmadi, gunoh ish qildi-yu, Xudoga, Allohga ishonib yurdi. O'ldi. Buni kofirdan farqi dozaqda abadiy qolmasin. Allohga ishonganligi uchun, Alloh bor deganligi uchun o'qimagan namozini ham dozaq jahannamda o'qib beradi. Qiyan ishlari uchun rosa tortadi. Endi 1000 yil ketadimi, o'm uyog'ini Alloh biladi. Hech kimni Alloh 5 minutga ham dozaqqa kirgizdirmasin. Lekin o'sha qiyan qilmishiga yarasha javobini berib, kofirlar dozaqda abadiy qoladidan bular qutulib, nima bo'lar ekan, jannatga baribir kiradi. Dozaqda abadiy qolmasgan. Lekin Alloh tavba qildirtirsin. Tavba qilib, o'sha jahannamni yuzini ko'rmay jannatga kirishlikni Alloh nasib aylasin hammaga. Endi mana birodarlar, bu oyatni hozir o'qigan oyatning tafsiri. At-toibun ay ar-raji'un. Alloh ka gunoh ish qildi. O'g'irlik qildi, zino qildi, aroq ichdi. Borki gunohni qildi de.
endi Allohga tavba qildi. Alloh kechirgin dedi. Men xato qilgan ekanman dedi. Kechir Alloh duotida. Bilmay ichi yurgan ekanman. Bilmay o'g'irlik qilgan. Xudo men ham bandayman, kechir Allohim. Tavba qildim, boshqa qilmayman deyapti. Kimga yalinardi? Xudoga yalinadi hamma. Ishongani Allohim da hammamizniki. Alloh shu bandasi yurakdan aytib boshqa shu ishni qilmaydigan bo'lsa Alloh taolo kechirar ekan. Lekin tavba, tavba 3 xil tavba bor. Buni aytib beraman. 3 xil tavba bor. Eng yengil tavba at-taibuna minal kufr. Kofir bo'lib yurgan bo'lsa Xudoga ishonib, ya odo Xudo bor ekan. Men Xudoga ishondim. Deb Allohga iymon keltirish. Ya'ni ba'zilar birodarlar mana shuni ham aytib qo'y. Xudo xudo deydi ba'zilar, Xudo Qur'onda yo'q, Alloh deish kerak deydiganlar ham chiqib qolgan. Xudo fors tilida yakka o'zi sherigi yo'q degan ma'noni bildiradi. Xudosh xud o'zi yakka yagona degan ma'no. O'zimizni tilda Tangrim. Bu til endi bizga o'rganilish bo'lib qolgan. Alloh o'sha Alloh yaratganim Alloh, Xudo ham shu Alloh, Tangrim ham shu Alloh, Parvardigor ham shu Alloh, o'zingsan Alloh, yaratgan Alloh taoloning yana betta qachi sifatlar bor. Shuning uchun ba'zilar ham shundan bir xatolik topib qolmasligi uchun shuncha kirgizdirib qo'yayapmanki, Xudo degani yakka o'zi sherigi yo'q degan ma'noni bildiradi. Ha, birinchi tavba, yengilroq tavba bor-ku oramizda Allohga ishonmay yurganlar. Ya'ni ateist bo'lib yurgan, dahriy bo'lib yurganlar. Shular Xudo bir joydan ko'rsatib qo'yadi, ko'zi ochilib qoladi. Alloh bor ekan, Alloh bor ekan, men bekor xato qilib yurgan ekanman deb kofirlikdan mo'minlikka, Allohga ishonishga o'tadi. Ana bu yengil birinchi tavba. Bu ham bitta tavba. Ya'ni abadiy kofir bo'lib ketmadi, Xudo bor ekan deb Xudoga ishonib qoldi. Bu bir. O'rtasi, tavbaning o'rtasi at-toibuna minal ma'siya. Qilgan gunohlaridan endi tavba qiladi, tashiydi. Gunoh ishlarini qilmaydi endi. Gunoh ishlarini qilmaydi, namozlarni, farz namozlarni boshlaydi. Ana bu o'rtacha tavba. Uchinchisi at-toibun minal g'afla, eng a'losi g'aflatdan tavba qilish. Bir vaqtimni ham endi bekor o'tkazmayman. 5 vaqt namozdan tashqari savob ishlarni qilaman. Nafl namozlar o'qiyman. Nafl ro'zalar ham tutaman. Zikrulloh, fikrullohlarni qilaman. Ilm o'qiyman. G'aflatni o'tkazmayman. Yoshim 80 ga kirgan bo'lsa ham Qur'on o'qishni o'rgataman. Bu endi juda a'lo tavba. Ana shunaqalar bor ichimizda. 5-6 yil, 10 yil oldin nima ish bo'lsa qilib yurdi. U bandada endi. Ketganni, ketponni, o'tganni, o'rog'ini oldi ham, boshqa ishlarni ham qilib ko'rdi. Endi tavbaga o'tib, hamma narsani yig'ishtirdi. Ilm o'qishga o'tdi, zikrullohga o'tdi, fikrulloh qalbi, dili ochib taqvo bo'lib ketdi. Mana eng a'lo tavba. Uni kimki, sen bundan 5 yil olding, nima eding? Balo eding, battar eding desa, o'sha odam shayton. O'sha odam yomon odam. Birovni u hamma nima bo'lgan yoshligida Xudoni o'zi biladi. Siz mana bu tavba qilib turgan holatini gapiravering. Tavba qilgan holatni gapiraverish kerak. Mana bu a'losi ekan. Xo'p, tavba 3tadan iborat ekan. Kofirlikdan tavba, Alloh bor deb ishonib qo'yish. Ikkinchi o'rtacha tavba. Buyruqlarni bajarib gunohlarni tashlash. Endi 3-chi a'losi astoydil bu narsaga endi kirishib ketish. Ilmga yu boshqasiga. At-toibun
Bana şu tavba kılgı uçlar. Al-abidun özlerini Allah aldı da nihayette pes alışıp tekabbürlüğünü taşıp her bir kademleri ibadet. Yani ibadet digende kupçilik dera namazını düşünedi, rozanı düşünedi. İbadet bir avga tanıseyiz, tanımeseyiz, assalamu aleyküm dediniz. Allah üçün verdiniz siz salamı. Allah'a ibadet kıldınız. Bir avga yardım veriyorsunuz. Kolidagi ağır yükünü ap koyuyorsunuz. Urun boşatı veriyorsunuz. Bir avga yüpeti yapsız. Ne demek? Allah rızalığı da. Allah rızalığı da haramının işini kayıtı yapsız. Bana kademiz ibadet. Hemişe Allah'ın zikride yürgen, Allah'dan korku yürgen ademlerini abid deydi. Abidun. Daim fikir, zikir Allah dikide. Hani şimdi abidlerim üç tabakadan ibaret iken. Abidligem üç tabakadan ibaret. En yengili muvahhidun Allah'ını tavhidini yakke yagana ekelligini hemişe kalbide saklıydı. Allah bitti dedi. Hiç Allah'a şirk kiltirmiydi. Hiç şirk kiltirmiydi. Hiç derselerini vasıta kımıydı. Allah'ını yakkedim bile bir adı. Ortarı, ortadağı, avsatuhum, el-muti'un, itaat. Hemişe Allah'ını büyürgen becerini, kuldan ki gençe itaatte bulup beceri yürüdü. Şimdi alası veliyullah derecege yetip kaledi. Veliyullah derecesine yetişindi. Bütün uzun vücudunu yaratken yolu da indi tikip koygeller ular. Bunu itikad zayıfrak adam yaxşı düşünmüydü. İtikad küçülü bugün sarı nemege veliyullah bu kaledi. Demek ki şu derecede yetip kaledi geldiğini insan özü sezedi ki. Allah digen sarı bende, Allah özünü bendesine tanıtı uğrattı. Tanıtı uğradı. Hani tanıgen sarı muhabbeti artıp başka nerseni oylemi, başka nerseni gözü görmeyi kaledi. Fakat Allah Allah deyip kaledi. Elhamidun, attaibun, elabidun, elhamidun. Hamd eytkuçiler. Allah Ta'ala'nı hemişe mehtav bilen isleydigallar. Hamd eytkuçiler hem üç tege bulunadı. En yengil rağı القائم بالحمد الواجب كقراءة سورة الحمد في المكتوبة. En yengil hamd aytkuvchilarning en yengili 5 vaqt namozda alhamdini o'qib turadiganlar. Mana siz biz ham shu sifatga kirarkanmiz hammamiz, chunki namozimizda alhamdini o'qiymiz. Alhamdu surasini o'qib turadiganlar. En yengil hamd aytuvchilar. O'rtarog'i ovqat yeb bo'lgandan keyin, suv ichgandan keyin, bir qiyin ishdan bo'shagandan keyin, aksa urgandan keyin alhamdulillah deb yuradiganlar. Albatta siz biz mana o'rtarog'iga ham kelib qolamiz. Taom yeb bo'ldikmi, bir qiyin ishni qilib bo'ldikmi, alhamdulillah deymiz. Xudo bir xursandchilik berganda ham alhamdulillah deymiz. Aksi urganda ham alhamdulillah shukr deyiladi. Mana bu o'rta hamd aytkuvchilar. Endi eng a'losi
hamisha har soatda har vaqtda alhamdulillah. Hech u odam biron marta nolinmaydi. Nolinmagan odam har narsada minnatdor bo'lmaydiganlar bor, noshukurlar bor. Ularda umuman noshukurchilik bir narsadan shikoyat qilish yo'q. U eng a'lo alhamdulillah. Bir namdanak mahallada Qosim ota degan bir ota bordilar. Doim alhamdulillah derdilar. Alhamdulillah. Mani qachon bir ko'rsalar ham alhamdulillahni ma'nosini aytvoring. Alhamdulillah degan qandoq bo'ladi? Alhamdulillah qandoq? Mana shu birodarlar, mana shunday insonlar borki, boshiga musibat yetganda ham alhamdulillah Allohim meni eslabsan ah bandayni deydi. Mana Ayyub alayhisalomni farzandlari kuyib, terilariga yara toshigan paytida birinchi aytgan so'zlari alhamdulillah. Meni ko'p hisob kitobdan qutqazdirib qo'yding Alloh. O'zing opsan boyligimni, xizmatkorlarimni, bularning hisobini qiyomatda berishdan meni forig qilib qo'yibsan, o'zingga shukr. Shu bandam bor ekan deb dard beribsan meni eslab, o'zingga hamd sano bo'lsin. Alhamdulillah. Buxoroda shunday bir alhamd aytib yuradigan odam bor ekan. G'assol dotib yig'lab chiqibdi. Badanga alhamdulillah yozilib ketgan ekan hali odam badaniga. Bu qanday inson edi? Hamma tanadan alhamdulillah yozig'i chiqib qolyapti. Inson shunday bo'lib ketadiki, vujud vujud bilan Allohga berilib ketgandan keyin tana ham, ruh ham Alloh taoloning nimasiga o'tib ketib qoladi. Ana bular endi bu hamd aytguvchilar Allohning eng oliy hamdlari. Yengili mana 5 vaqt namozda alhamdini o'qiydigan. O'rtachasi ham 5 vaqt namozda o'qib, keyin taom yeganda, bo'shaganda, bir qiyin ishdan xoli bo'lganda yo aksa urganda alhamdulillah deydi. A'lolari hamisha Allohga hamd, hamd aytgan odam shikoyat qilmaydi-da. Birodarlar, ko'p joylarda noshukurchilik gaplari bo'lib turadi. Bu qo'y go'shini ko'p yuborganimizni ta'siridanmi? Qo'y go'shi ham sal, qo'y ham sal o'ti kamayib qolsa bad uradi. Bir kuchuga o'xshab bo'ynini qisib yotavermaydi. O'shani ta'siri bo'lmas, sal bir kun qiyinchilik bo'lib qolsa, voy nima bo'yapti o'zi, voydot nima bo'ladi endi, ertagimiz nima bo'larkan, al-hayyul qayyum degan Allohimiz bor. Hamisha hayot, hamisha tirik Alloh taolo bor, hamisha nima qiladi. Somidomlar, bu yoqqa keling, joy bor, bu yoqqa keling. Hojdomlar, bu yoqqa keling. الطائبون العابدون الحامدون السائحون bu sa'ihun deganini payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki as-sa'ihun humus sa'imun sa'ihunlar bu roza tutadiganlar rozadorlar Alloh sevgan bandalarini fe'lini aytyapti-da. Mana shularning ichida hammamiz roza tutamiz. Mana bu sifatga ham kiryapmiz. Roza tutadiganlar Alloh buyurganda, Alloh buyurgan oyida kunduzi yemoq ichmoqdan o'zlarini ushlaydiganlar. Roza ham bir sir ibodat. Uni Alloh biladi, banda biladi tutgan tutmaganligini.
Mana bularni ham Alloh subhanahu va taolo ro'zadorlarni ham alohida nom bilan belgiladi. Yana davomi as-sa'ihunar roki'un, ar-roki'un as-sajidun. Ruku qilguvchilaru sajda qilguvchilar deb namozxonlarni Alloh taolo alohida rukuni, alohida sajdani Alloh taolo nomga olyapti. Namozni ulug'ligidan. Ruku qilish, sajda qilish, sajda qilguvchilar, ruku qilguvchilar Alloh taolo bularni ham chiroyli mana shu sifatli bandalar deyapti. Mana shu yerda o'tirganlar ruku qiladilar namozda, sajda qiladilar, roza tutadilar, hamd etadilar, kerak paytda Allohga ibodat qilib, Allohni eslab savob ishlar qilib turadi. Mana shularni hammasi inshaalloh Rabbil olamin bir-bir mana alomati belgisi kelyapti. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم hurmatli ahli islom mu'min musulmon birodarlar bugungi ma'ruzamiz o'sha bozorga chiquvdik yana shu bozor davomida ketamiz chunki bu hayotda hozir mana shaharlarimizda juda katta-katta bozorlar qurilyapti. 70-60% tijoratdamiz, hammamiz ko'pimiz bola chaqa boqamiz, boshqa qilamiz. Bu masalalarni eshitib olaylik endi. Bu hayotda kerak bu hadislar. Bunga esimda yo'q ekan, bilmay qolgan ekanman deb qo'ysak, unda juda bir katta xatolar qilib qo'ygan bo'lamiz. Hozir bozor qurilyapti, ko'payyapti, ko'pimizni ishimiz bozor bilan bo'lyapti. Shuning uchun mana shu oldi-sotdilarda qanday muomalada, tarozilarda qanday qilish kerak, payg'ambarimizni muborak hadislardan sizlarga yetkazamiz. Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhuma rivoyat qiladilar. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رحم الله عبدا سمحا إذا باع سمحا إذا اشترى سمحا إذا اقتضى رواه البخاري الله رحمت دیگه آسن الله رحم etsin الله مهربانlık qilsin shunday insonga ki debdilar payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam Allohni rahmi kelib, Alloh mehribonligiga, Alloh marhamatiga olsin. Shunday bandaniki sotvotganda ham mardlik qilib sotdi, sotib olayotganda ham mardlik qilib sotib oldi, ikkita odamga hukm qilayotganda mardlik qilib hukm qildi. Ya'ni sotuvchi ham juda pastkash bo'lib ketish kerak emas. Payg'ambarimiz aytib turibdi, Alloh mehribon bo'lsin, Alloh rahim qilsin mard sotuvchiga. Endi oluvchini ham aytibdi. Endi sotuvchida yo'qmi u narsa? Alloh marhamatiga olsin, Alloh rahim qilsin mard oluvchiga. Oluvchi ham yerga urib yuborish kerak emas. Ba'zi juda molli yerga urib yuboradi, bu ham bo'lmaydi-da. Molingiz arzirkan deyorsa o'sha ovotgan narsasida baraka ham bo'ladi. Yerga uradi ayyoronalik qilibdi, o'zi yaxshi mol. Unday ham qilish kerak emas. Sotganda ham, oluvchida ham. Endi ikkita odamni hukmini qilish, ikkita odam sizni bir hurmat qilib arzdodini aytib qoldi, bir hukm ana shu yerda ham haqiqat tomonini olib turib mardona hukm qilgan odamni ham Allohning unga rahmatu mehribonchiligi bo'lsin, Alloh rahim etsin unday bandaga debdilar Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Hazrati Usmon radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadigan bu hadisda
Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aytgan ekanlar: "Adhalallahu azza ve celle raculan kana sahlan mushtariyan ve bai'an ve qadiyan." Allah Teala savdada oldida yo sotdida, sotib olganda, sotib olayotganda, yo sotib olayotganida, yo ikkita tomonga hukm qilayotganda yengillik qilgan, zihnalik qilmasdan pelini kenglik qilgan odamni jannatga kirgizadi. Uni jannati qiladi. Ko'rdingiz, oldi sotdi qilyapsiz, tijorat qilyapsiz, shuni o'zida savob ish qilyapsiz. Nima bilan? Fe'lingizni yaxshiligi bilan. Yaratgan baraka bersin har bir narsada. Allohning rahmati, barakoti shunday odamda bo'ladiki, sotayotganda ham birovni dilini ranjitmay, qiynamaydi. Olayotganda ham mol sotayotgan odamni dilini ranjitib, qiynatib qo'ymaydi. Va bir ikkita uchta o'rtada hukm qilayotganda ham adilona hukm qiladi. Shunday bandani jannatga kirgizadi Alloh, debdilar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytibdilar: "Man kana hayyinan layyinan harramahullohu alannar." Kimki muomalada odamlar bilan muomala qilayotganida, oldi sotdidami, boshqa dunyo ishidami, oxirat ishidami, tili shirin, muloyim bo'lgan odam Alloh taolo do'zaxni harom qilar ekan. Tili shirin, muomalalik insonni kim u? Otasi tengi bilan boshqacha, akasi tengi bilan boshqacha, o'zi tengi bilan bir boshqacha, ukasi tengi bilan bir boshqacha muomalada qaysi kasb egasi bo'lmasin, qanday hunar yo tijorat yo usta kim bo'lishdan qat'iy nazar muomalada uni hojati tushganmi, buni hoj endi bizda ko'proq hojatimiz tushsa yumshoq bo'lib ketadiganlar ko'p ishi bitkincha. Lekin unga hojat tushganga muloyim qiladigan kam. Dey boshini ko'tarib turadi. Sani ishing menga tushyapti deydi de. Hali ishi tushgan endi biram muloyim bo'lib ketadi, biram yumshoq bo'lib ketadi. U ham ishini bitkizib olgandan keyin uni tanimay o'tib ketadi. Bunaqa emas. Bu payg'ambarimiz ta'riflayotgan har qanday muomalada. Ha bunga ishi tushsin, ha buni ishi tushyapti. O'zidan kattani, o'zi tengini, har birini huquqini bilib muomalani yaxshi qilib yurgan odam Alloh taolo jonini, tanini do'zaxqa harom qilar ekan. Mana pirdan, xulqdan bo'ladigan sizga mukofotlar. Bu Muhammad Rasulullohning so'zlari, aziz birodarlar. Va buni osmondan topib o'z foydamni ko'zlab gapirmayotibman. Bu 14 asrlik Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zlari. Endi qo'pollarchi, juda ko'payib ketgan qo'pollar. Salom bergisi kelmaydi. Bir odam bilan bir tuzuk so'rashishni bilmaydi. Man sirash. Imom Buxoriyda bir hadis bor, o'zlarini ibodatlarini, o'zlarini ko'rinishlarini, amallarini peshlab boshqa odamlarni bir pulga olmay, boshqalarni ibodatidan, amalidan kuli yurganlar, kamondan o'q qanday chiqsa dindan shunday chiqib ketganlarini bilmay qoladi ular. Ularni xuni halol deganlar. Shundaylar paydo bo'lib qoldi. O'zlari bir boshqacha, haligi bechara oddiy namoz o'qiydigan, u endi bir 5-chi tabaqada bilmaydiki, unikini Alloh ibodatini qabul qilyaptimi, buniki nima? Lekin o'zini hamma narsadan xabardor deb qilib ko'rsatadi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar. Qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ismah yusmah laka." Birovga mardlik qilgin, birovga juvon mardlik qilgin,
senge yem mertlik kıladigallar tapıladı. Her kende insange zıhneli kıp koyma. Bir künü başınge şunda kün gelip kaladı ki senem zıhneni kolige kap kalesen. Mert bol, mertlik kolesen duattılar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Açık kumul bol. Bıra bir nersede kinelip türgen bose, bose yardımini bir var. Senge hem hud düşündüğü işini Allah başkadan kaytartırıp koyadı. Kendi yaman, bırakı hacetiz, begane yurtta sizde, şu maşinaya işiz düşüp durdu. Canayını abarıp koy, ya vaktim yok. Abarıp koygen, iltima, şunda abaramız, ya siz şundayı kıyansız bir günü. Uziz yurtizde. Sizge Allah kaytarıp attı. Mert buldunuz, kelin atakhan, kelin ağayını, misafir ikensiz, kaka barıp koyu, hiç demek miydi, oturun, vaktim var, sizden bir tecayge var. Böyle bu hayatta kurtuluş yok, böyle de sizden buldunuz bir tecayge var. Sizge hem mihman, ya oturun ya barıp koyayım ben. Uşa kıyan savab işiniz sizge Allah kaytardı. Mert adam, bana şu hayatta yakşılık kılı yürgen adamge yakşılık kaytı uğradı. Zihne, peyli, tar, yaman kuradı, bırakı yakşılık kıyanını ozı kimiydi? Bırakı yakşılık kıyanını yaman kuradı gange, ozı gəyəm şündeyi küller kaydadı. Bunda adam ozı gəyəm hayatta kıyınalıp kaladı. Çünkü her bir nerse hesaplı gide. Sarvara alan bu sözlerini karen, mertlik kıl, sengeye mertlik kılışadı. Namertlik kısan, namert künüge kalesan. Uzayfa raziyallahu anhu eytediler ki Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kıl eytkeni kelleri. Dekhala raculul cennete bisamahatihi kadiyen ve muktadiyen. Kırdı bir bende cennetke mardligi sebebiden Peygamberimiz hadis-i kudüsiye neydi bir yaptı. Kıyamette haleti mingi miracda kursatıldı dediler. Hesap kitap haletlerim kurdum dediler. Bir bende sorak kılındı. Bendem neme iş kılardın? Tacir idim. Dukanım barıdı. Kıynalıp kagan adamge nesiyege nerseler birerdim. Tolese alardım, tolemese zorlamazdım. Bir mi kese yanımdan toldurup koyardım cahini. Ey bendem, beni bir aciz bendem bopturup, ben birsem senem yiysen, menden bir rızk talebi de bopturgen benden bopturup şu işi kıyanınge hesap kitabı yok cennetke kiri vursana. İnsanlarge kan da muamelede bugün bu sen senge hem ben şun da muamelede bulamam var. Seniyem karzların alem alem keçir vardım. Mertlik kıseniz insanlarge fakat yine uziz üçünmez. Allah Ta'ala hem sizi oşa peyli hulkinizge yereşe muameleyizse kursetedi. Uzunu kandeyligini bildiredi. Tar bosayız, zıhne bop kesseyiz, adamlarge hiç bir adamlar yahmi, adamlarge bir yakşılık kigigiz kimi kagan bosa ana o'zingizga ham shunday muomalada Alloh taolo bir kuni hisob kunida murojaat qiladi. Ibn Abbos roziyallohu anhuma Alloh o'zlaridan va otalaridan Alloh rozi bo'lsin. Lamma qadiman nabiy sallallohu alayhi vasallam mil madinata kanu min aqbasin nasi kaylan. فأنزل الله عز وجل ويل للمطففين فأحسن الكيل بعد ذلك. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye kelganlarida
ya tarazıdan uğradıgan iken Medineliklerden Peygamberimiz yenge hicret kıp kegelleri de. Ya en tarazıdan urup kaladıgan adet şulardayken. Şundan son Allah Ta'ala Peygamberimizge Veylullil Mutaffifin Mutaffifin suresini yani tarazıdan gezmalden urup kaladıganlarge dehşetlik azap var. Cehennemli içi de bir veyl digen vadi var. Cehennemdekiler mimette undan panah dileşedi. Uşet ki çüşkam iyilik dip. Cehennem uziyem. Tarazı bilen metreden urup kagallerge şu vadi nasip etedi. Azabı cüde kattık digen ayet çüşkendenkin Medineliler. Ya bunu yetkazıp çüşüntürü bergellerden ki gün hemmesi tarazılarını barıp toğullaşıp 100 gram, 200 gram urup kaladigan, 50 gram urup kaladiganlarını toğullatıp alıp, 1 kiloga 1 kilo kılışıp, toğullatıp alışıp, ölçavda yut vazında toğru buganikeller, bir ağı inekiyin Medine, Medine-i Münevvere bulup, berekatli bulup gitgenikler. Her bir şehrini taşu tarası toğru bulsa, peyzi berekatı zor buladı. Kaysi bir şehirden taşu tarazı hıyanetki olsa, bir peyz, bir bereke, afet, bela, her kıl işler o şey yurtke çüşürdü. İbni Abbas radıyallahu anhuma eytediler, eyttiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li ashabil keyl vel vezn innekum kad ullitum emren fihi heleketil umemus sal ve kablekum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler bir günü tarazı ölçav mitir tarazı ölçeydi gallerge. Sizler ege kılındingiz şundey nersege ki sizge berilingenlerse şundeki cevap geldik. Bana şunge ahmiyet vermezden sizden aldın otken adamlarını kupu belaga halaketke yolukup geçti. Tarazıdan urup kalıp, metreden urup kalıp, yer yutvardı şehirlerini, kandey bir belalar geldi, uruş belaları, kırgın kahatçiliklerini kilişip, bana şu tarazı bilen ölçadan bularken biraderler. Hali yine bunge bir de hadis geledi. Tarazı bilen işliydi gallarımızga kub teyillep kuyuşumuz gereken ki birini ki minge bulup şüler sebebiden bela afetler kilişi hiç gelmezken. وَلَمْ يَنْقُذُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ اِلَّا اُخِذَا بِالسِّنِينَ Tarazı ve ölçav, hıyanet kılıngan cayge, açarçilik, kahatçilik gelerken, yangır yağmayı koyarken, ekiller hasıl vermeyi koyarken, kurgakçilikler başlanıp giderken. Braderler, Müslüman mısın? Dese, elhamdülillah Müslüman ben deydi. Tarazinge karab türüp okşamiyat mısın o deseyiz yakayızdan bir şeydi. Müslüman digene teslim Allah'ını buyruğunu kime digene kimi digene de mumin digene Allah'a işangene Allah'a işansa Allah'ını kime digene kimese kıl digene kısa onda Müslümandı. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan bu hadis rivayet kılınadı. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kılıp ettiler. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Men hamala aleyna silaha feleyse minna. Ve men gashana feleyse minna. Kim ki bizge kılıç kotarsa bu bizden emez, Müslümanmez. Kim ki bizden sır bekitse, yani Müslümanlardan sır bekitip, ayıp bekitip, ayıbı yok deyip, narsa satsa, beni ümmetim mezdir.
Mana buni kengroq qilib tushuntiraman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam ovqat sotayotgan odamni oldidan o'tib ketayotgandilar. Hali ovqatga bunday qo'llarini oborsalar, ustini yopib qo'ygan ekan, ovqatni ustida suv. Nima buni usti suv bo'lib qopti dedilar. Hali odam aytdi, yomg'ir yog'udi, shuni suvlari tegdi. O'shani suvi. Odamlar bilmasa olib yeydida, suvni olvorgin yoki buni bekitmagin, ko'rsatib qo'y, suv tekkani ko'rinib tursin. Suv tegib ayniganini bekitib qo'yib sotyapsan. Kimki bunday qilib sotsa, musulmon emas, meni ummatim emas dedilar. Ko'rdingiz? Olmani ham do sasiganini boshqa joyga olib qo'ying, unga narxini boshqa qiling. Tozasiga boshqa qiling. Tuppa tuzuk ayollar, bola chaqa boqib yuradigan ayollar, kapkatta erkaklar shundoq amallab turib chirigan shundan nima ketdi-yu? Xonadoningni barakasi, qalbingdagi iymon ketdi-ku shu sasigan narsa bilan, ha? Shun bilan nech pul topib olding? Qanchalik bosib qoldi? Uni olib qo'y bu yoqqa. Tozasini zo'r dedingmi? Zo'rini ber. Sasiganini o'zini alohida qo'yib qo'y. Halol kerakmi? Haloldan rizq qidirish deganda shu. Shuni payg'ambarimiz aytdilar, bunaqa bekitib sotmagin. Buni ko'rmaydi musulmon, oladi. Qarasaki suv kirib qolgan ichiga, gunohkor bo'lasan va bizdan meni ummatim musulmon bo'lmay qolasan dedilar. Bir taom firishi oldidan o'tib ketayotganda kavob do'yli kavobini maqtab qoldi. Voy, zo'r kavob. Qo'chqor go'shida deb maqtab qoldi-da. Payg'ambarimiz bunda haligini ushudiki, yaqib borib, hidlanib, yomon bo'lib qolganlari ham bor, tozasi ham turibdi. Orada kechagisimi, o'tgan kunisigisi ham bor. Shunda sarvar olam aytdi. Buni eski sasigan deb sot. Yangisini bu yoqqa qo'yib sot. Aldab sotish, aybini bekitib sotish musulmon emas dedilar Muhammad sallallohu alayhi Ana bunday qilib tushuntirish kerak. O'shanda keyin tushunadi o'zini kim ekanligini. Bu yerda o'tirganlarning 10%igina musulmon desa, unda hammaga teng. Mana shunday qilib aytsa, gap egasini o'zi topib olaveradi. O'zini musulmonmi, musulmon emasmi bilib olaveradi, to'g'rilashga o'tadi. Hech kim bilmay qoladi. Ishim bo'lmas ekan, chataqibman u. 5-6 chatoqlarni qo'shib sotib yuboruvdim-u, unga Qur'on ham sotib o'qibman. Unga Xudoyi ham qovaribman yig'ib. Buyog'i bo'lmas ekan deb yo'lini to'g'irlab olsin. Ayniqsa hozirgi kundagi dolzarb paytdagi masala shu birodarlar, yetkazinglar. Ayron sotadimi? Suvni ko'p qo'shib yubormasin. Boshqa qiladimi? Baribir suvniki suvga, qatuvniki qatuv qolaveradi. Buni yana masalalari keladi. An ibn Mas'ud roziyallohu anhu qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam man ghashshana falaysa minna wal makru wal khida'u finnar. Bizga qorong'ulik qilib narsa sotgan yo bir so'zni tushuntirgan bizdan emas, chunki makr va yolg'on ikkalovi do'zaxda. Mu'min musulmon do'zaxga kirmaydi-ku. Makkor kiradi, yolg'onchi kiradi. Demak, u makr ishlatdi, yolg'on ishlatdi. Shunday qilib yuradiganlar juda ko'p. O'zlarini bir boshqacha ham sanab yurishadi. Ana bu diqqatiga supurishlarni أن أبا هريرة رضي الله عنه مر بناحية الحرة فإذا إنسان يحمل لبنا يبيعه فنظر إليه أبو هريرة فإذا هو قد خلطه بالماء فقال له أبو هريرة كيف بك إذ قيل لك يوم القيامة خلص الماء من اللبن Abu Hurayra roziyallohu anhu bir qishloqni oldidan o'tib ketyapsalar,
shaharga sut oborib sotadigan odam bir suv bor joyga kelib sutga suvni qo'shdi. Sutga suv qo'shdi de aralashtirib, bu ja qadimiy ishlar ekanda sutga suvni qo'shib ketayotuvdiki Abu Hurayra to'xta. Iymon bormi? Ey musulmon, qiyomat kuni sutga suv qo'shganlarga Alloh aytar ekan, sutdan suvni ajratasiz, jannatga kiraverasiz. Ajratolmaysizmi, do'zaxga kirasiz. Ana, nima qilasan shunda dedilar. Nima bo'ladi holing? Qaytdan sut bilan endi suvni qanday ajratasan? Bunaqalar yo'qmi? Birodar azizlar, ko'p qimiz purushlarga ham bu daxldor. Ayron qilib qimiz deb sotsa dahshat bo'ladi bir kuni. Juda ham dahshat bo'ladi. Yo o'ziga, yo bolasiga, yo moliga, yo bir palakatiga, yurtiga uradi kasr. Sutni ham shunday sutga sut qo'shganini, yo tanaga bir kasallik, yo ichki kasallik, yo bola, yo avlod, yo nabira bittasiga ta'sir ko'radi. O'zini o'ziga sotsangiz, rizqingizni yesangiz bo'lmaydimi? Nima yetmaydi? Men bu yerda o'tirganlar unday qilmaydi-yu, kasdan eshitar. Shunda hushyor bo'ling. Qiyomatda sut bilan suvni ajrata olmay qolasiz. U degani jannatga kiramaysan, do'zaxqa kirasan degani. Qayoqda mana shundoq ishlar turibdi, biz hali lodonlar omin talashib, rafuliyadayn talashib, man unayman, ey, qancha man bu yerda xalqni tuzatadigan, gapiradigan iymonlik, e'tiqodlik, tarbiya so'zlari turibdi, bular hali namozga talash. Yetarlardi. Bular qo'g'irchoq hammas. Qo'g'irchoq bozlar bor. Shu yosh fidoi bolalar agar iymon e'tiqodini namozga, zikrulloh, fikrullohga, ilmni yana tuzukroq o'qishga sarflaganda bir boshqacha bo'lar. Bularni onglarini, pillarini ana ularniki noduruz, saniki duruz. Mana shu bitta ushlab olgan narsa harom turganda faqat bid'atga yopishtirilyapti. Haromni yo'q qilish kerak. Bid'at o'zidan o'zi yo'q bo'ladi. Sibo roziyallohu anhu bir tuya sotib olmoqchi bo'lib bozorga tushibdilar. Bir odam tuyasini olib ketdi. Abu Sibo aytibdilar, "Ta'rifla, tuyang qanaqa? Buncha go'sht beradi, uncha qiladi, buncha qiladi. Buni bunday semiz, bunday qornida buncha nimasi bor, uydi, buydi" debdi. Men bunday tuyasiga qarasa, egasini maqtaganicha bittasi ham to'g'ri emas. Hatto tuya cho'loqroq ekan. "Ey" dedilar, "eshitmaganmisan? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytganlar: La yahillu li ahadin yabi'u shay'an illa bayyana ma fihi wa la yahillu liman alima zalika illa bayyanahu. Nimaniki sotsang aybi nuqsonini bayon qilgin. Oshirib yormagin. Bo'lmasam uni puli halol bo'lmaydi. Harom bo'lib qoladi-ku. Bu harom molni na yomaysan, na hajga bora olmaysan, na bir ishga qishlata olmaysan. Endi bor odamlarimiz qasam ham ichvoraveradi. Yo'q, aybini etib sotgandagina halol bo'lar ekan. Nima borligini? Ha, yaxshi tomonini etsin, aybi nuqsonini etsin, shunda halol bo'lar ekan. Mana payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, "Al muslimu axul muslim.
ولا يحل لمسلم اذا باع من اخيه بيعا فيه عيب الا يبينه. مسلمان مسلمان نه اکسی و کسی اکو که مسلمان مسلمان گه مسلمان گه حلال مس رخصت مس عیبنی اتمستن ساتشلیک بران نرسنه ساتدگان بسه مالنه عیب بسه عیبنی البته ایچ گره گه.